Birlashgan Millatlar Tashkilotining bosh assambleyasi tomonidan 25-noyabr xotin-qizlarga nisbatan zo'ravonlikka barham berish xalqaro kuni deb belgilangan. Sana munosabati bilan joylarda turli ma'naviy, ma'rifiy tadbirlar bo'lib o'tmoqda. Jarqo'rg'on tuman hokimligi axborot xizmati bilan hamkorlikda tayyorlangan lavhada bu haqda so'z yuritiladi. Tadbir Jarqo'rg'on tumanidagi biznes va yengil sanoat texnikumida tashkil etildi. Unda tumanning 4-sektor hududida istiqomat qiluvchi xotin-qizlar, mahalla faollari, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash tuman bo'limi, tuman ichki ishlar bo'limi, xotin-qizlar masalalari bilan ishlash bo'yicha mas'ul xodimlar, imom-xatiblar, otinoylar, ma'naviyat va ma'rifat bo'linmasi vakillari ishtirok etishdi. Tadbir davomida zo'ravonlikka qarshi 16 kun aksiyasi tashkil etilishining maqsadi zo'ravonlik oqibatida jabr ko'rganlarga himoya orderi berilishi tartibi. Oilada totuvlikni ta'minlash borasida e'tibor qaratish lozim bo'lgan jihatlar haqida zarur ma'lumotlar berib o'tildi. Oila turmush doirasidagi huquqbuzarlik va jinoyatchilikning barvaqt oldini olish bizning asosiy xizmat vazifamizning mezoni hisoblanadi. Joriy yilning 10 oyi davomida tasdiq va zo'ravonlikka uchragan 95 nafar xotin-qizlarimizga himoya orderlari berildi. Ushbu himoya orderlari berish natijasida oilalarda oila turmush doirasidagi huquqbuzarliklar va jinoyatchilikning oldi olinib, ayollarimizni tazyiq va zo'ravonlikdan asrab kelinmoqda. Tadbirda tuman ichki ishlar bo'limi katta inspektori tomonidan zo'ravonlikka qarshi kurashishda nimalarga e'tibor qaratilishi lozimligi hayotiy misollar bilan tushuntirildi. Bu esa yig'ilganlarda katta qiziqish uyg'otdi. Bunday tadbirlar tuman mahallalarida davom ettiriladi.